Selamun aleyküm YouTube tomoshabinlari, hamda avto ishqibozlari. Mercedes'ga qiziqadiganlar bormi? Unda bugungi videoyimiz aynan siz uchun. Ya'ni Mercedes Maybach S-Class to'g'risida bo'lib o'tadi. Kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'ysangiz, biz bog'oyatda xursand bo'lamiz albatta. Kanalimizga obuna bo'lib, do'stlarga paydillasa, like tugmachasini bosib, hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldirishingiz mumkin. Kanalimiz rivoji uchun albatta sizlarning hissangiz ko'proq kerak bo'ladi. Qani unda biz videoni boshlaymiz. Mercedes-Benz farovon hayot kechirishni xush ko'radiganlar uchun juda ham qulay imkoniyatdir. Bu avtomobil Bentley va Rolls-Royce kabi boshqa o'ta hashamatli mashinalarga qarshi kurasha oladigan Mercedes Maybach S-Class. Bu Maybach S-Class S580 deb nomlangan. Bu mashina oldingi avlodlariga qaraganda anchagina uzun va ko'rkam ko'rinishga ega. Endi bu avtomobil haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Dvigatel uzatish va ishlash. Har bir S580 sedanining kapoti ostida 48 voltlik gibrid tizim tomonidan kuchaytirilgan 496 ot kuchiga ega ikkita turbochargali 4 litrlik 8 silindrga ega dvigatel mavjud. Barcha modellar Mercedesning 4MATIC to'liq g'ildiraklari tizimi bilan ta'minlanadi. Yangi kuch agregati 2020-yilgi eski S560'dan 33 ot kuchiga ko'proq ishlaydi. Ammo biz uning yangi ish faoliyatini sinab ko'rish imkoniga ega bo'lmaganmiz. Hozirga qadar ipakdek silliq egizak turbo va 12 dvigateli bilan ishlaydigan o'tgan yilgi Maybach S650 modelini almashtirish haqida so'z yuritilmagan. Havo suspensiyasi va faol ovozni bekor qilish tizimi ikkalasi ham yangi modelda standartdir. Buning uchun biz shoyi o'ta jim yurishni kutmoqdamiz. S580 shuningdek orqa g'ildirakli boshqarishni taklif qiladi. Bu shaharning tor ko'chalarida ushbu katta sedan bo'ylab harakatlanishda yordam beradi. Apple 2021 S580 uchun yoqilg'i tejash bo'yicha hech qanday taxminlarni e'lon qilmadi. Ammo biz ushbu ma'lumotni avtomobil sotiladigan kunga yaqinroq bilishni kutmoqdamiz. Shuningdek, biz ushbu qulay kresserni sinovdan o'tkazadigan kunni kutmoqdamiz. Buni amalga oshirgandan so'ng biz uni 75 milya tezlikda ishlaydigan yoqilg'ini tejash yo'nalishida olib boramiz va ushbu sinov natijalari haqida bu yerda xabar beramiz. Maybach S580 g'ildirak bazasini 7 duym uzunlikdagi Benz markali S sinf sedaniga qaraganda uzunroq. Bu esa charm bilan qoplangan idishni ichida ko'proq bo'shliqni ta'minlaydi. S580 da juda ko'p hashamatli xususiyatlar standartdir. Chunki biz ularning barchasini bu yerda ro'yxatlashimiz mumkin emas. Ammo barcha modellar deyarli har qanday ichki yuzada ajoyib charm bilan ta'minlanadi. 64 rangli ichki muhitni yoritish tizimi, massaj va 4 pozitsiyali xotira sozlamalari bilan isitiladigan va ventilyatsiya qilinadigan oldingi o'rindiqlar quvvatni sozlash va massaj bilan isitiladigan orqa o'rindiqlar xushbo'y hidli havo ionlashtiruvchi tizim va panoramali lyuk haydovchilarni jalb qilishni istagan xaridorlar uchun Maybach ixtiyoriy Executive Rear Set Plus paketini qo'shish mumkin. Unga orqa o'rindiqli qatlama stollari kengaytirilgan. Markaziy konsol orqa o'rindiqli yog'och tirim va haroratni boshqaradigan stakan egalari kiradi albatta. Bundan tashqari ixtiyoriy ravishda elektr bilan ishlaydigan orqa eshiklar muzlatgich va Maybach markali shampan rutlari mavjud. Benz S-klassi singari Maybach S580 standart Mercedesning eng so'nggi 12.8 dyumlik OLED sensorli ekranda namoyish etilgan infotainment interfeys bilan
ta'minlangan 12-13 düğümlik rakamlı ölçergeç klasteri ham standart bo'lib, barcha modellarda kengaytirilgan reallik navigatsiya tizimi mavjud bo'lib, u ham infotainment displeyida ham avtomobilning bosh ekranida kuzatilishi oson bo'lgan video ko'rsatmalarini namoyish etadi. Simsiz ulanishga ega Apple CarPlay va Android Auto 6da USB S-Sport'ı 30 karnaylik Burmester stereo tizimi simsiz smartfon kuvvat oladigan maydonchasi va orqa o'rindiqli ko'ngil ochar tizimiga ega. Endi xavfsizlik va haydovchiga yordam berish xususiyatlari haqida qisqacha ma'lumot. 2021'da sotishga mo'ljallangan Mercedes S-klassi klassi uchun 2021 yil S-klassi uchun avtohalokat sinovlari reytinglari Milliy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yoki yo'l harakati xavfsizligi sug'urta instituti tomonidan e'lon qilinmagan. S580 standart haydovchilarga yordam xususiyatlari portfelini taqdim etadi. An'anaviy ravishda S-klass Mercedes birinchi navbatda o'zining yangi texnologiya xususiyatlarini taqdim etadigan modeldir. Xavfsizlikning asosiy xususiyatlari quyidagilarni o'z ichiga oladi. Piyodalarni aniqlash bilan standart avtomatlashtirilgan favqulodda tormozlash, avtoulovning yarim avtonom rejimiga ega standart moslashuvchan kruz nazorati mavjud. Mana aziz do'stlar, Mercedes Maybach S-klass haqida bilgan ma'lumotlarimiz bugun shundan iborat. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lish hamda like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirasiz degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.